Assalomu alaykum. Biz sizlarga qora temir chamadondagi Qur'on kitobimizdan tuhfa etamiz. Birinchi knopkasida yoqish. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Va qorasini tanlaymiz. Shari al-Afasi. Alhamdulillahi robbil alamin. Turkish. O'zbekcha. O'zbekchasi Shayx hazratlari. Ma'lum sonlar ham bor. Alif, ba, ta, sa. Haj umra safarga borganda o'qilgan duolar. Robbana atina fid dunya hasana. Salovat, tajvid, ruhiyasi.